Havas qilib men ham o'tgan yili Rossiyaga borib keldim. Qishda ish yo'q, qor kuradim, o'tinlarni yorib keldim. Bahor kelib ish boshlandi, quvonchlarga to'lib ketdim. Beton quydim, g'ishtlar urdim, men ham usta bo'lib ketdim. Oh. 15 kunda avans oldim, qolganini bir oyda berdi. Armiyada salpar ruscha o'rganganim foyda berdi. Ana. Uyga jo'natgandan oshganini yo'l kiraga g'amlar edim. Andreyni dachasida har shanba oshlanlar edim. Oh. Osh yeganda o'rislar ham qulluq qulluq deyishyubordi. Oshga qo'shib uzunbaqdan kavardagan Yeyishyubordi. Hey. Ish ko'paygan Rossiyada, og'ir ishlar. Men ularga yaramadim. Xotinimdan qo'rquv yerda ayollarga qaramadim. Ko'pchilikni aldasam ham aldamayman sizlarni. Anjanchaga o'ynatib yubordim hatto o'ris qizlarni. O'ris ayollar choy o'rnida pivolarni ichib yuborar ekan. Ammo jinday maqtab qo'ysangiz yerdan ham kechib yuborar ekan. Rossiyada bizni o'zbeklar juda yaxshi yurishar ekan. Har zamonda kafelarda to'y ham qilib turishar ekan. Men to'ylarda she'r aytuvdim, ular ko'zi yoshlandi. Xuddi bizni to'y singari qistir-qistir boshlandi. Boshlandi. Ha. Cho'ntakka qistirsa ham boshingdan sochmas ekan, hattoki yosh bolalar pulni olib qochmas ekan. Ana. Qo'rqmagan yura yurak, qo'rqqan yura yura emas. Ularni to'ylarida haligi doirachi ham keladi. Shunaqa qilib adipatdan men ham Rossiyaga borib keldim. Qishda ish yo'q, qor kuradim, o'tinlarni yorib keldim. O'zi 3 oyga borgan edim. Naq 1 yilcha yurib keldim. Ham ishladim, ham o'ynadim, davru-davron surib keldim. O'sha oltin baliq tutgan Ivanni ham Ko'rib keldim. Hammaga salom aytib yubordim. Ofarin aka. Rahmat.